Biz bu videoda mana bu hamma sharoiti bor uyni quramiz degan edim. Endi esa buning ikkinchi qismi. Endi esa biz ferma qilamiz. Mana bu yerga biz uchun yer va suv. Voy, suv. Keyin mana bunday ramka. Voy, bunisi emas, mana ramka. Yana O'zbekcha tilini bilmayman, shuning uchun mantiqa deyman. Oddiy любой mantiqa. И bironta urug' kerak bo'ladi, mana bu yerdan. Masalan, mana. Endi esa yana qaysi birini olsak ekan? Mana. Keyin yana fanar. Yana mana bunday o'stiradigan narsa kerak bo'ladi. Buning uchun va yana tosh ham kerak bo'ladi aytgancha. Mana. Xuddi mana bunday qilib yo'llarini tosh qilamiz. Ay yo'q. U yerda nima? Ah, suv bor ekan. Tak. Shunday qilib hamma joyini qilib chiqamiz. Va mana hamma joyini qilib bo'lganingizdan keyin yana mana bu yerni qazib, yer qo'yib chiqish kerak bo'ladi. Ha, birinchi bo'lib mana bunday qazib, agar sizda o'rta blok qaysi bo'lsa, mana 3ta blok qazib, 1 blok qoldiramiz va yana 3ta blok qazimiz. Chunki 7 blokka 7 blok qilganmiz. Hammada bir xil chiqishi shart. Mana. Endi esa yerni qo'yib chiqamiz. Yerni qo'yib chiqqanimizdan keyin mana bu yerni buzib suv quyamiz. Mana suv quyib bo'lganimizdan keyin mana bu yerni qazib chiqamiz. Kemalimda ivigunicha kutishimiz kerak bo'ladi. Keyin endi esa biz bu ivigunicha biz tepani yopib turamiz. Va bo'ldi. Ana endi ichkariga. Mana. 4ta fonar qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ana endi esa mana bu yerlarga ramka qo'yib, yo'q, mantiqani nazaritlisini olamiz. 3ta qo'yamiz. Bu yerga ham 3ta va bu yerga ham 3ta va eng pastga ham 3ta. Ana bo'ldi. Yomg'ir. Lekin biz yomg'irni yo'q qilishimizga to'g'ri keladi. Ha, buni ham agar bilmagan bo'lsangiz o'rganib qoling. Mana bu yerga kiramiz. Voy, birinchi bo'lib mana bu o'rtadagi narsaga kiramiz. Keyin mana bu palchikani bosamiz. Keyin mana birinchisini bilmayman-ku, ikkinchisi bu dostingiz bilan o'ynasangiz, dostingizning yoniga teleportatsiya. Bu uchinchisi mana polnosu bu vaqtlarda mehrdan mana bunisini ishlataman. Eng oxirgisi esa bu mana bu yerda havolar bor. Bo'ldi. Shuni ham bilmagan bo'lsangiz o'rganib oling. Men esa uje mana bunday joylarga qo'yib chiqaman. Ha, voy, bitta narsa esimdan chiqib qolibdi-ku. Mana bu yerga qo'yilmayapti. Mayli, hech nima qilmaydi. Yo'q, creeper. Yo'qol, yo'qol.
bu bo'ladi. Mayli. Endi esa qaringlar. Mana bunday narsa bizga kerak bo'ladi mana. Chunki bundan ham o'stiradigan narsa olsa bo'ladi. U creeper hammasini yo'q qilib tashladi. Endi esa hammasini qo'yib chiqsak ham bo'ladi. Tarvuzni umuman ekmagan ekanman. Yana ekilgan joyga yana keyinroq qo'yamiz. Yoki hozir kutaylikmikan? Yo'q, yo'q, yaxshi. Ha, endi qolgan joylarni faqatgina tosh bilan o'rab chiqish kerak. Ha, yo'q, hamma joyni emas. Mana bu joyni tosh bilan, bu yerda esa taxta bilan o'rash kerak bo'ladi. Bunisi tosh bilan. Yenam joy kelaveradi hamma. Chiqib ket. Mana bu joylarni tosh bilan o'rab chiqdim. Faqatgina bu yerni o'ramadim, lekin birinchi bo'lib mana bu joyni qilamiz. Ha, bu yerda menda hamma joy uje ivada. Sizlar ham ivigandan keyin qo'yib chiqsangiz bo'ladi. Endi esa yangi narsalar olamiz. Yer qolsin, bu olib tashlaymiz. Bu kerakmi yo'qmi? Ramka yana kerak bo'ladi. Bu kerak emas, kerak emas, kerak emas. Bu kerak, kerak emas, kerak. Va mana bu va mana bu kerak bo'ladi bizga. Va yana mana bunaqa emas. Mana bunday kerak bo'ladi. Endi esa bu yerni yaxshilashtiradigan mana bunday narsalarni yaxshilashtiradigan xonasi bo'ladi. Hamma joyni qilib bo'lganimizdan keyin fonarlarni bir xil joylarga qo'yib chiqamiz. Mana. Endi esa ustini yopamiz. Hamma joyni yopib tashlaymiz. Mana hamma joyni yer bilan yopib bo'lganimizdan keyin mana bu joyni qoldirdik. Keyin esa mana bu yer qandaydir sal qorong'i bo'lib qoldi. Shuning uchun ham bu yerga bitta mana bunday fonar qo'yamiz. Va mana bunday ramka qo'yamiz. Keyin ichimizdan biror narsa olishimiz kerak. Hozir mana bu narsani olamiz. Keyin qo'yib qo'yamiz. Bu narsa o'quvchilar, mana bu narsalarni qiladi. Bu yashil narsalarni qiladi. Bu shuning uchun ham kerak. Shundan keyin mana shu narsalarga narsalarimizni kuchaytirishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham sal ko'proq olib olish kerak. Ana bo'ldi. Endi esa uchinchi xona uchun bizga albatta yer, taxta, yana kravat, o'zlarga yoqqan kravatni olishingiz mumkin. Kravat, yana ana bu bochka, fonar, pechka, verstak, yana rasm, kimini kim qo'yadigan. Keyin nega rasm olganimni sizlarga aytaman. Endi bu yerni hamma joyini taxta bilan o'rab chiqamiz.
Hatta ki palını ham. Hamma hamma joyini. Hamma joyini o'rab chiqqanimizdan keyin mana bu yerga ikkitalik kravat qo'yamiz. Bittalik qo'ysa ham bo'ladi. Men bittalik qo'yaman. Bu yerga bochka va ustiga fanar. Bu yerga ham bochka va ustiga biz uchun hozir nima bo'ldi? Endi esa biz uchun endi ustiga hozir mana bu yerga yozish kerak. Oho. Qanday yozishini unchalik bilmayman-da. Mana bunday tuvak kerak bo'ladi va o'zingizga yoqqan gul kerak bo'ladi yoki kaktus. Va menga yoqadigan gul yoki mana vasilyok yoki luk. Men esa lukni xohlayman. Chunki uje kravatim vasilyokdan. Endi esa qo'yaman va qo'yaman. Juda ham chiroyli bo'ldi. Endi esa oddiy bir ikkita pechkovi verstak. Verstak keyin yana bu yerga oy. Namuncha katta bo'lmasa. Va har xilcha rasmlar qo'yamiz. Birinchi ustini yopib chiqaylik. Ani yopib bo'lganimizdan keyin bu yerga va mana bu yerga fanar qo'yib mana bu yerga rasm qo'yamiz. Ha, yana mana bunday qilib qo'ysak ham bo'ladi. Eng tepasiga qilib. Mana bunday yoki mana bu yerga qandaydir chiroyli katta rasm xohlayman. Nimacha? Unday. Birinchi to'rttalik rasmdan yaxshisi bormikan? Hozir to'rttalik rasm qilamiz. Mana shu bo'ladi. Voy. Mana bu yerga. Ha. Bu yerda esa yashirin joyimiz bo'ladi. Hozir mana bularni qo'yib sanda qolamiz. Va mana bunaqangi narsani qo'yamiz. Keyin mana bu narsani olib bu yerga qo'yamiz. Va yana qo'yishimiz kerak. Mana shu bitta mana tepaga qo'yamiz. Keyin esa yonga bloklar qo'yib, bu yerga ham bitta blok qo'yamiz. O'shandan keyin yo'q, mana bu blokni olib tashlaymiz. Keyin mana bunday va bo'ldi.